Assalamualaikum dostlar, yaxshimisizlar? Mening ismim Sumayya. Bugun sizlarga pokizlikqa ahamiyat beraylik degan hikoyani o'qib beraman. Pokizlikqa ahamiyat beraylik. Bir kuni Zeynab bilan Tariq maktabdan qaytib kelib, ko'chasida aram ilyotdi. Atrof tinch bo'lib, shu paytda tong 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 qilgan ovoz bilan tang ikkisi cho'kib o'rnidan turib ketdi. Qaraganda bobom ishlayotgan bo'lsa kerak, dedi Tariq. Natija qog'ozimizni arqidinla ochiq yasayotgan bo'lishi mumkin, deb kulimsiradi Zeynab. Ularning uyining ostidagi qavatda bo'lsa Umar afandining yog'ochlik qilayotgan ayrim bir og'iz uyi bor edi. U bu yerda bolalarni yog'och qo'rchoq, mashina, tavrinadigan ot, beshik qatorliq yog'och o'yinchoqlar yasayotdi. Uyidagi ustal, o'rindiq qatorliq uy jihozlarini u yasagan edi. U hozir yog'ochliq faqat bolalarni xushal qilish uchun qiladi. Ba'zida Zeynab bilan Tariqqa yangi o'yinchoqlar yasab, uxlayotganda ularning bosh tarafiga qo'yib qo'yadi. Zeynab bilan Tariq bobosining yasayotgan yangi o'yinchoqqa beklar qiziqayotdi. Bu haftalik hadis bobomga oldiraylikmi? Balki u yasagan o'yinchog'imizni bizga ko'rsatib qo'yishi mumkin, dedi Zeynab. Tariq bu fikrni beklar yoqtirdi. Ikkalan hadis qutisini ilib ostinqi qavatga tushdi va yog'ochliq uyining eshigini chekdi. Kim? deb so'radi bobisi. Ikkalan tangla. Biz baba, kirsak bo'lamdi. Birdan saqlab turinglar, dedi bobisi. Umar Efendi darhol qo'lini o'yinchoqning parchasini shiraning ustiga qo'yib, yanadagi yog'liq bilan uning ustini yopdi va "Endi kirsanglar bo'ladi, bolalarim", dedi. Zeynab bilan Tariq ichiga kirib, bobosining yonida o'rindiqda o'tirdi va "Baba, bu haftalik hadisni siz olsangizchi bo'lamdi", deb so'radi Zeynab. Arqidinla Tariq hadis qutisini og'zini ichib bobosiga tamladi. Bobisi qutining bir hadisini ilib o'qidi. Alloh pokdir. Pokizlikni yaxshi ko'radi degan hadis chiqdi. Ondan hadisning ma'nosini tushuntirishga boshladi. Alloh butun mavjudotda tozalash va tozalashni alohida ato qilgan. Masalan, Alloh biz yashayotgan yer sharini tozalash uchun qor, yomg'ir, shamolni yaratgan. Bu esnada bir miyanglab oqinni yaladi. Miyav. Umar Efendi qaqahlab kulib, "Ha ha ha, acaba seni unutib qollarmikin Murmur? Allah mushuklarnimi pokizlikni yaxshi ko'radi", dedi. Hem pokiz bo'lishini ato qilgandi. "Canım baba, yog'ochliq uyingiz pek mehnat bo'lib ketibdi. Sizga yordamlashib tozalab beraylik", dedi Zeynab. Umar Efendi bu taklifni qabul qildi va
Rast deysiz ama kızım, bu yerni tozluğundan vakitmi kelip kalgan idi. Hemmeyle bile tazısak çokum. Hemmeyle bile tazısak çokum paksı bulup ketidi. Lekin bu işni hepde ahırıya kılaylı dedi. Baba, sizge yeni yasavatkan uçmasını köşütüp koyamsız dep so'radi Tarık. Men uni sizlarga hadiya subtiga tayyorlayapman. Şuna hozircha ko'rsatolmayman, dedi Ömer Efendi. Birden mahsus oyuncakni ko'rolmay qaytib chiqdi. Qo'lini yuvish uchun tazliq uyga kirmoqchi bo'lganda dadasi tarat edayotganligini ko'rdi. Ular dadasiga qarab, "Alloh pakdir, pakizlikni yaxshi ko'rdi" degan hadisni takrorladi. "Jinim dada, tarat ilishmi pakizlik hisoblanadi, shundaqmi?" deb so'radi Zaynab. "Albatta qizim, xuddi eng yaxshi ko'radigan ishlarimizni oldida chiqmoqchi bo'lganda alayda tayyorlangan o'xshash. Namozdimi Allohning huzuriga pak chiqishimiz kerak", dedi dadasi. Hafta oxiri bo'lganda hamma yog'ochli qo'yni tozalash uchun tayyorlandi. Anasi Malika xonim 2 chilik suv sopun qo'ydi. Xadicha momo dasmol tayyorladi. Zaynab dasmalni Tarık süpürge, yürügeç ve pul süpürgesini ilip 6. qavatga tushdi. Dadasi chilakni suvni to'shidi. Yog'ochliq uyning oldida kelgan edi Tarık. "Ajab yaxshi bo'ldi. Bobomning bek beyzi narsalari bor. Tozliqni qilgach, ularnimi ko'rib olgan bo'ldik", dedi. Ikkalan bobosining yog'ochli qo'yga kirganda bobisi o'yinchoqlarni tekchiga tizayotdi. Bobisi ularni ko'rib baxushal bo'ldi va "Bolalarim, qilgan ishimiz bir ozdan keyin", dedi. Uydagi yog'ochli materiallarni va boshqa so'nman asboblar har tarafga qalaymagan ketgan edi. Yarmu yog'och qarindoqlari bilan to'lib ketgan edi. Dadasi Muhammad Efendi, "Alloh sizlarga osonlik bersin. Marhamat qilgan bir parcha narsam bor edi. Shuni tugatib kelay", dedi. Ular sazlık qilishdan burun ishni bo'lishdi. Ömer Efendi yerdagi yog'och qarindoqlarni va to'plarni supurib go'shakni oldi. Tarık bobosining keynidan yerni supdi. Arqadan Ömer Efendi sharining ustini yog'ochli materiallarni va asboblarni yig'ishtirdi. Zeynep shira ve işkaplarını sürdü. Bunun boyu yetmegen ikiz tekçiklerini babası sürdüp verdi. Yazlık dükkanda yağışlık öy pakız bulup ketken dedi. Akasının ikkeylem mu pek girip ketken bulup babası yularga rahmet etti.
ba- Andım buvay nevreleri ular ilgili görüp bakmagan bir aparatның yanına gelip vardı. Tarık hayacanlangan halı. Va bu nime kıldığın aparat baba dedi. Dep soradı babası. Bu bilim perdede ekis entürüp birdiğin aparat dep piroji korni kızgattı. İkranda dadası ballarını baktı da haylığa şılanıka bilen su çiçip oynavatkan bir görünüş koyuluvatkan dedi. Dadam gecik vakti da başlap lapa kızdım ne bekliyorsun gördügen ha? Dedi Zeynep. Sonra sazlıktan keyin Ömer Efendi yana bir hafta öğüden çıkmayı işledi. Çünkü hadisli ballar netice kağızı aldığın günge ölgürse bolmaydı. Kütken gün ahırı yetip geldi. Akasının ikkeylen mu koludan netice kağızı götürüp öge kaytıp geldi. Ular haylığa girip pekle hayran kalan idi. Oyunu irisinde bir yağış koçak sahnesi tayarlangan bulup sahnenin aldıda katar orunduklar tızılatkan dedi. Demek babası ulanı tayarlagan kötülmegen bir soğanaymış iken de nima ishlar bulup ketgandi? Zeynep bilan Tarık'ның dostları bir-birlep hovliga kirib Ularning yog'och qo'rchoq teatridan xabari bor edi. Chunki Malika xonim ularni taklif qilgan edi. Hammadan hovlida o'tirayotgandan keyin bog'isi yog'och qo'rchoqlarni ko'tarib o'ynaga kirdi. Birdamdan keyin yog'och qo'rchoqni teatr başlandı. Tiyatro pakizlikning intayin muhimligini ifodalayotgan edi. Babasi Tarık bilan Zeynep yog'och qo'rchoqlarni pokizlik qahramonlari qilgan edi. Ikkilan yog'och qo'rchoqni o'zlarining kasal qilishga urinayotgan mikroblarni va suv sabun bilan yo'qotayotgan edi. Bolalar tiyatrodan beklar yoqtirib bo'lib, hammaylar o'rnidan turib alqishlashga yangratdi. Teatr oxirlashgandan keyin buvisi bolalarga rangli karta tarqatib berdi. Kartaga "Alloh pokdir, pokizlikni yaxshi ko'rdi" degan hadis yozilgan edi. Hamma bolalar kartani eyda ko'zga chiliqib turadigan bilan munchaga tushadigan tirnoqlarni oladigan hojatxonaga kirgandan keyin qo'lini yuvib va tish cho'tkalashni unutib qolmaydigan bo'ldi. Bola Allohning o'zlarini yaxshi ko'radiganligini o'ylab xo'rsand bo'lishdi. Buning uchun o'zlariga ulgu bo'lgan payg'ambarimizga chin ko'ngildan rahmat aytdi. Xo'sh,